Hamma hammaga assalomu alaykum. GoCodingoga xush kelibsiz. Bugun kun biz yangi loyiha boshlaymiz. Yangi loyihamizga xush kelibsiz. Avvalambor, bu loyihamiz turli xil JavaScriptda applan yaratish loyihasi hisoblanadi. Ya'ni loyihamizning nomi JavaScript Practice, ya'ni turli xil applar yaratamiz bu loyihada. Xo'p, bu applardan birinchisi bizda quiz test hisoblanadi. Unda sizga quiz testni tushuntirishni boshlayman. Tayyormisiz? Ketdik. Xo'p, birinchi marta saytga kirgan paytingiz start degan button bo'ladi va o'shani bosgandan keyin quiz test boshlanadi. Quiz test quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Tepada vaqt belgilanadi har bir savol uchun. Ikkita so'ng esa taxminiy tanlanadi. 34 va 7 tanlangan birinchi holatda va o'rtadagi operatsiya ham taxminiy tanlanadi. Tushunarlimi? Arifmetik amal, plus, qo'shish, kechirasizlar, qo'shish, ayirish, ko'paytirish bo'lish. Xo'p, javoblar ham shunga mos tariqada tanlanadi. Bitta to'g'ri javob va qolgan 3 tasi noto'g'ri javob hisoblanadi. Agar siz to'g'ri javobni bossangiz, yashil knopka olasiz pastda. Xato javob belgilasangiz, qizil knopka. Agar vaqt tugab qolsa, qora knopka olasiz. Keyin sizning umumiy ballingiz shunday ko'rinishda chiqazib beriladi. Faqat shu appni qilamiz. Tushunarlimi? Qisqacha va chiroyli. Tez kunlarda ushbu loyihamizning birinchi videosi chiqadi, ya'ni bu birinchi videosida quiz appni to'liq yaratgan formatda bo'ladi. Tushunarlimi? Aytgancha kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying.